Samarqand shahri chorrahalarida turgan yo'l patrul xizmati xodimlari bugun faqat ayol haydovchilarni to'xtatishdi. Qarzdorlik bo'yicha jarima maydoniga qo'yamiz transport vositasini. Qarzdorligim bor ekan transport vositasini. Avtomobil boshqarib ketayotgan ayollar tabiiyki inspektorlarning qat'iy tekshiruvlaridan xavotirga tushdi. Oyimga sovg'a zakasligim. Bayram ertaga-ku. Bayram ertaga. Endi hozir bugun sizga ikkita qoida yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdim. 2000 so'm. Transport vositasining qarzdorligi yuzasidan transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi hurmatli. Kimlardir doimgidek tanishlariga qo'ng'iroq qilishni boshladi. Bayram bo'ldi, odam kayfiyatini ko'tardi. 270 so'm. Ertaga-ku. Bugun hali 7-mart. Ertaga bayram. Nega bo'lsa, ay tushunamiz. To'g'ri, nima o'tiribsiz? Haydovchi shu padargani bizga beramiz, lekin jarima o'lchasiga olib ketaman. Shu olib ketmang, iltimos. Yo'l posbonlarining asl maqsadi esa ayollarga bayram sovg'asi ulashish edi. Inspektorlar esa ayollarga jarimasi uchun hujjatlar rasmiylashtirish o'rniga gullar hadya etishdi. Harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan shundan sizlar tabriklaymiz. Men bu yaqin orada mashina haydagan yo'q edim. Shu 6-7 oy davomida mashina bilan chiqqanim yo'q. Ertaga bayram bo'lganligi uchun sovg'aga boryapdim. Bugunoq, bugun chiqdim. Bayramga iltimos qilganingizga ham qo'ymadimi? Yo'q, qo'ymadi. Rostdan qo'rqib ketdim. Faqat bayram bo'ldi deb. Rostdan tushkunlikka tushib qolyapdim. Kutmagandim. Gullarni ham ko'rmayapman-da orqalarida. Har yili bayram arafasida barcha birdek ayollarni tabriklashga oshiqadi. Bayram sabab ko'tarinki kayfiyatda ketayotgan ayollar kutilmaganda inspektorlar tomonidan to'xtatilishi ba'zi ayollarga unchalik xush yoqmadi. Birgalikda transport vositasini evakuatsiya qilaman. Borasiz, jarimangizni to'laysiz, kelasiz, oq yo'l kelib javob beraman. Yo yaxshi sovg'a, lekin kutmagandim. 5 aklat jarima. Hozir shoshiyatdim. Qanaqa hozir men boraman, chunki bayram bilan kafedra qizlarim o'tirmoqchi edik-da. Ular meni kuttirishdi. Birdan bu kutilmaganda bo'ldi albatta. Juda ham xursand bo'ldim. Mening taassurotlarim, oilamga aytaman, dugonalarimga aytaman, qizlarimga aytaman. Sizni qarzdorligingiz va yana radarga tushganingiz 300 ming so'm qarzdorligingiz bor. Vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yamiz. Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xodimlari avtomobil boshqarib ketayotgan ayollarni kutilmagan sovg'a bilan qarshi olishdi. Bugunmi bayram? Bayramga sovg'a. Ertaga bayram. Iltimos qilyapman, aka, o'sha radarim to'layman, hozir oldilaysa to'layman. Men bilmagan uyimga qarab kelganda bir marta to'laganimda ulanmaganda men telefonimni ham to'ladim. Hurmatli haydovchi, siz kirib kelayotgan 8-mart. Bayram bilan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi nomidan chiqqanimizdan tabriklaymiz. Nimaga tamaydi? Qizil chiroqda o'tyapsiz siz. Yo'l posbonlarining bayramona sovg'asi ayol haydovchilarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Ayol haydovchilarimizni ko'plab kuzatamiz yo'llarda. Faqat qaysi ayol haydovchimizni ko'rsak, xavfsizlik kamarlarini taqib yurishadi. Unchalik ko'plab qoidabuzarliklar sodir qilishmaydi ayol haydovchilarimiz. O'sha to'xtatganimizda qoidabuzarlik qilib kelyapsiz deb e'tiroz bildirganimizda har xil tushkun kayfiyatlarga tushib qolishdi. O'sha yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan bayramona kayfiyat ulashib gullar bilan tabriklashganimizda juda ham yuzida kulgu, tabassum bilan xursand bo'lib qolishdi. Mo'tabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.